Ketdi, o'rtoq. Mashinada joy yo'q, o'rtoq senga. Joy bor-ku, sig'ishamiz. Sig'maysan, o'rtoq, bor пешком yetib ola qol. Mayli. Qayoqqa ketyapsanlar, o'rtoq? Серьёзный joyga borib kelaylik. Bilasan, серьёзный joyga серьёзный pul bilan borish kerak. Man qolmam shunda. Sezayotganni qarasangchi buni. Bilib qolganingni qara, ya. Mayli, o'rtoq, yaxshi borib kelaring. Charchama. Pul yo'q deb buni olib borgan bilan. Mana, o'rtoq, 100 ming. O'tirishga 100 mingdan tashlalyapti. Puling bo'lsa bor, bo'lmasa borma. Bo'ldi unda, o'rtoq, qaralaring, man shunda uyga o'tib kelay, если что, orqalaringdan aytib olaman. Xo'p. O'rtoq, anta bizani bolani urishyapti. Bormaysanmi sen? Nima qilib turibsan? Bormayman man hech qayerga. Ne unaqa qilyapsan sen? Ne unaqa qilyapsan? Sani esingdan chiqdi manimcha. Man серьёзный odam emasman. Balki mani pulim yo'qdir. Balki пешком o'zim yetib olarman. Salla do'stlikni faqat pul, mashina bilan o'lchar ekansanlar. Agar shunaqa bo'ladigan bo'lsa, ozgina kutib tur, san bilan keyin gaplashamiz. Sog' bo'lib qo'yurlaring.